Ha aka, shoshilib qayerga ketyapsiz? Eshitmadinglarmi? Yo'q. Ideyada Qurbon hayiti munosabati bilan katta 50% gacha emas, aniq 50 foizlik chegirmalar ketyapti. Eng qizig'i, 12 oyga muddatli to'lovga. Yuringlar, ko'rsataman ichkari. Faqatgina bir kun, 5-iyun kuni katta 50 foizli chegirmani o'tkazib yubormang. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. 50 foiz chegirmada 43 Smart TV Sonar televizorimiz 12 oyga 166 583 so'mdan. Hayitlikka ajoyib sovg'a: 50 foiz chegirmada 190 litrli Premier sovutgichimiz 12 oyga 166 583 so'mdan. Ko'rib turgan sovutgichinglar 315 litrli 50 foiz chegirmada Premier sovutgichimiz oyiga 416 583 so'mdan. Akajonim, siz uchun konditsionerni ham teng yarim narxida qilib qo'ydik. Artik 9 talik konditsioneri 333 250 so'mdan 12 oyga bo'lib to'lashga. Ko'rib turgan kir mashinangiz 7 kilogrammli LG kir yuvish mashinasi hisoblanadi. 12 oyga oyiga 333 250 so'mdan 50 foiz chegirmada. Keling. Eng asosiysi bilasizmi nima? Bizda 12 oyga foizlarsiz, boshlang'ich to'lovlarsiz va kafillar shart emas. Sizlarni 5-iyun kuni Ideyaning O'zbekistondagi barcha filiallarida kutib qolamiz. Qo'shimcha ma'lumotlar bo'yicha quyidagi nomerlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Ideya har doim siz uchun.